17-avgust erta tongdan respublikadagi barcha masjidlarda farz namozlari jamoat bo'lib ado etila boshlandi. Bu karantin choralari bois masjidlarda salkam 5 oyda ado etilayotgan birinchi jamoat namozi bo'lgani bois juda ko'plab mu'min musulmon namozxonlar masjidlarga tashrif buyurdi. Shu munosabat bilan ushbu farahli onlarni o'quvchilarga yetkazish maqsadida kun.uz muxbirlari Andijon shahar eski gumbaz, Toshkent shahridagi Hazrati Ali, Do'mrobod va Bodomzor jami masjidlarida bo'lib, jamoat namozlarini bevosita kuzatdi. Qayd etish o'rinliki barcha masjidlarda ushbu kunga alohida tayyorgarlik ko'rildi. Ularning barchasida dezinfeksiyalovchi tunnel, tana haroratini masofadan o'lchovchi qurilma, qo'llarga maxsus antiseptik vositalar shay qilib qo'yildi. Ushbu vositalardan foydalangan holda masjidlarga kirgan namozxonlar o'zaro ijtimoiy masofani saqlagan holda joylashdi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin was salatu was salamu ala rasulih Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulug'kum bilan vatanimiz tarixida esda qolarlik kunga aylangan bu kun, bu lahza bilan siz azizlarni, bütün yurtimiz mu'min musulmonlarni qutlashga, muborakbod etishga ijozat bergaysiz. Bir haqiqat quvonadigan, bayram qiladigan kunimiz bo'lib turibdi. Mana qancha vaqtdan beri karantin sabab bo'lib Allohning baytlariga kela olmay qoldik. Chunki jonning xatari birinchi o'ringa chiqib qolgan edi. Sog'insak-da namozlarimizni uyda o'qishga to'g'ri keldi. Va hatto Ramazon-i Karim ham to'laligicha uyimizda o'tdi. Va hatto ikkita hayit namozlarini ham uyda zuho namozlari shaklida o'qishga majbur bo'ldik. Alhamdulillah sabr qildik. Inshaalloh bu xursandchilik bundan buyog'iga takror sururda olib kelib, shu bahonada sinov bo'lib kelgan bu virus balosini Robbul alamin o'zi ko'tarsa, qanchadan qancha vatandoshlarimiz, do'stlarimiz, qarindoshlarimiz, ulamolarimiz vafot qilib ketdilar. Jumla o'tganlarimizni Alloh rahmat qilsin. Alloh taolo ularni shahidlar qatorida qabul aylagan bo'lsin. Mo'min musulmon banda bu bo'lgan bo'layotgan holatni Allohning sinovi deb qabul qiladi. Alloh taolo An'om surasida marhamat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Va laqad arsalna ila ummin min qablik فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. الله تعالى bu ayet kerimesinde peygamberimizga avvalgi o'tgan ummatlarga ham har xil sinovlarni, balolarni yuborganligini bayon qilyapti. Nima uchun? Shoyat ular bandalar tavba tazarru qilsalar, biz bo'layotgan jarayondan ana shunday ibratni olamiz. Biz o'zimizni tuzatishimiz kerak. O'zimizni o'nglashimiz kerak. Amallarimizni isloh qilishimiz kerak. Ulug'larimiz aytadilar: "Ma baqiya min lazzatid dunyo illa thalathun: qiyamul layl va salatul jamoa va liqo'ul ikhwa." Dunyo lazzatidan 3 ta narsa bor. Birinchisi kechasi turib ibodat qilish. Ikkinchisi jamoat namozi. Uchinchisi do'stlarning didori dedilar. Bugun mana shunday didor ko'rishish, jamoat bilan didor ko'rishish baxtiga Alloh muyassar. Bizning aytadigan kichkina tavsiyamiz bor. Bugundan boshlab alhamdulillah masjidlarimiz to'liq ibodat uchun ochildi. Endi ibodat uchun ochilgan bo'lsa-da,
içki tertiplerimiz var. Hali bu vaba illeti halkımızı başlayan hali doğru kurtarılmaz azizler. Şunun için özünüzü hem ihtiyar kılın, ben hem özünü ihtiyar kılın, siz hem özünüzü ihtiyar kılın. Ne yapışınız gerek? Merhamet ibadetke geliydi, lekin ibadetke geliyorken cereyanda her birimiz ibadette olsun, işte olsun, köçede olsun, niqabını elbette taşlamaydı gazetler. Mabada, cenaze halatları, cenaze buladigan olsa, cenazeler hani masjidge alıp gelinmeydi. Oylarda okuladı. Demek, oylarda yeterlidir, oylarda adı akımladı cenaze ibadeti. Masjidde fakat yine, hazırca 5 vakit namazını cemaatle, mana shunday ijtimoiy masofalarni saqlagan holatda chiroyli ado qilib tursak, inshaalloh yanada fayzimiz, barakotimiz ziyoda bo'ladi va bu illatlarni inshaalloh xalqimiz boshidan inshaalloh tez kunlarda ko'tariladi deb Allohdan iltijo qilamiz. Albatta, namozxonlar uzoq vaqt mobaynida jamoat namozini intizorlik bilan kutishgani sababli ibodatlar juda fayzli o'tdi. Namozdan so'ng Qur'on tilovatlari qilinib, xatmi Qur'onlar o'tganlar ruhiga bag'ishlandi, duoi xayrlar qilindi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Ruhaniyatlarını bahramad eyledi. Ularını gariq rahmet, şayisteyi cennet eyledi. Ahli musibet yok atkenleri yaparverdiler, o zin çirali sabır birgin. Bolib turgan holatlardan hammamiz ibratlanib, o'zlarimizni o'nglab, tavba tazarruda yurib, amallarimizni tuzatib, amallarimizni go'zal qilib, barmoqligimizni parvardigor hammamizga o'zing nasib et. Robbi yassir va la tu'assir va tammim bil khayr. Bismillahillazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi va la fis sama. Rabbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana. وقنا عذاب النار صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم